Yangi mahalladan, yangi uylarni qatoridan yer qidirib yurganlar uchun 5 sotixli yerimizni bugun sizlarga video обзор ini qilib beramiz. Bu joyimiz Toshkent tumani Qizg'aldoq mahallasida joylashgan. Ориентир imiz Zamona to'yxonasini ro'parasidagi mahalla bo'lyapti. Joyimizni fasadini eni 20 metr, uzunligi bo'lsa 25 metrni tashkil qiladi. Mahallamizni o'zidan gaz, свет, suv, kanalizatsiya, hamma kommunikatsiyalar o'tgan. Yer maydonimizni ko'rib turganingizdek tekis, ortiqcha xarajatlarsiz bemalol bino qursanglar bo'ladi. Bitta katta xonadon yoki ikkiga bo'lib, ikkita yonma-yon компактный hovli qursanglar ham bo'ladi. Atrofda bo'lsa maktab, bog'cha, частный maktab, bog'cha, supermarket, hamma sharoitlari bor. Katta yo'lga, masjidga ham yaqin joyda joylashgan. Bu joyimizni to'rttala tomoni ham ko'rib turganingizdek g'isht bilan va шлакоблок bilan o'rab olingan. Joyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu joyimizga yoqqan bo'lsa, layk bosinglar. Yangi mahallada, yangi qo'shnilar bilan maza qilib yashamoqchi bo'lgan do'stinglarga bu videomizni yuborib qo'yinglar.